Sen yaratgan olamu inson go'zal. Sen yuborgan Mustafa Qur'on go'zal. Sen buyurgan har amal iymon go'zal. Ruhlari ichra singaning vijdon go'zal. Bu go'zalliklar jamolingdan sening. Har ishing, har so'zu ahkoming buyuk, ham jazoying hamda in'oming buyuk. Qilganing insonga ikroming buyuk, jannatingdek dini isloming buyuk. Bu buyukliklar jalolingdan sening. Sen yaratmish ikki dunyoying tugal, har sifating hamma asmoying tugal. Barcha manglaylarda imloying tugal, dillari ichra chekkaning zoying tugal. Bu tugalliklar kamolingdan sening.